Salam aleyküm əziz YouTube kuzatuvchilari. Sog'misizlar, omonmisizlar? Xudo xohlasa bugun Xazaras bozor ichidagi mebellarni sizlarga xudo xohlasa tanishtirib, baholar bilan tanishtirib o'tamiz xudo xohlasa. Bundan ketamiz. Mana qarang. Assalomu alaykum. Siz endi YouTube'da ko'p chiqasiz, hamma biladi. Yana bir marta o'zingizni tanishtiring, mana kanalimdagilar toza-ku baribir. Ayting. Siz o'zingiz nedansiz? Dilshod. Dilshod aka. Ha, siz obunachilarimiz assalomu alaykum, yaxshimisiz? Alaykum assalom, salomat bo'ling. Xudo xohlasa o'shadan ketamiz endi. Mebel hammasini bir yandan ko'rsatamiz bir umidli. Qo'ldan kelgancha. Ava, xudo xohlasa. Mana qarang, shu vazizni necha so'm endi shu durishini? Shu bugun edi 2 million 700 dan sotib o'tirib edik. 2 million 700 dan sotib Ha, o'tirdik. 2 million 700 dan sotib o'tirib edik. 2 million 600 dan buyani to'proqqa buyani urgancha deng. Ha, to'proqqa urganchacha 2 million 600 dan доставка si ichida. Ichida va. Qancha yil? Uch qancha yil lan? Ha, 3 xil цвет idan bor. Ha, цвет i 3 xil. Ha, 3 xil цвет. Xohlasa коричневый, xohlasa зеленый, Ha. xohlasa oq. Ha, краска lardan yaxshiroq ko'rsating, qirilmaydigan краска ajoyib. Mashin краска deng. Ha. Mebellar ham bolt haykali sedin nelari. Bo'lsa. Bu Siyata'da markasi. Ha, Ispaniyan bo'ladi. Ispanyan bo'ladi ha. Bo'ladi. Yine aziz obunachilar, kimga qancha kerak bo'lsa, 2 million 600 dan deb o'tiribmiz. Kat usta kursiga qo'shib olsalar yana ustida kelishib Ha, yana qaytaverasiz xudo Yana qaytib xohlasa beramiz. inshaalloh. Siz подписчик laringizga siz aytib kelsalar yana qaytib beraveramiz. Bo'ldi yana. Bemalol olasiz. Ne qarang, ish kat necha so'm? Bu katlar 2 million 100 ming so'mdan. 2 million 100 ming so'mdan. Bu o'sha. Ya yana kelishasizmi? Kelishamiz uni shu ustida shu Доставка si bilan. Ha, shu uzoq yaqindan qarab Bo'ldi. kelishaveramiz. Masalan, shuni Xazarasdan olacaqlar, shuni olacaqlar. Kelishamiz ustida. Bag'atda olacaqlar, bo'lsa Kelsinlar ustida kelishamiz. kelishamiz. Bo'ldi. Ha, qalin yuk Ham nima qarang, yana Размер ina qarab. 2 million 100. Ha. Bu ne? Bu 2 million 700 ming so'm. 2 million 700 ming so'm. Nima qarang, farqi nima endi uni? Размер ida. Размер ida. Bu katta qiyin. Ha. Bu kichkinaroq Bu ekan. 2 3lik. Ha. Bu 2,5 3lik. Ha, ne xonlaki necha so'mdan? Bular 2 3 million 600 ming so'mdan. 3 million 600 ming so'mdan bular. Ha, yong'oqdan ishlangan bular. Yong'oqmi? Чистый, garantiya. Чистый yong'oq. Любой ustani olib kelib Bo'ldi. ko'rsataveradilar. Labzizda halol, молодец. Kelishib beramiz buni ham. Bo'ldi, брат. Размер ga kelsak 2,5 3lik размер. 2,5 3 birinchi so'm deysizmi? 3,5 million so'm. 3,5 million so'm. Bo'lishi, доставка si bilan birga. Kelishamiz Bu ne? yana hava. Busi 2,5 3,5ligi bu kattasi. 2,5 3,5 bu kattasi necha so'm bu? Bularni 3 million 200 dan beri o'tiradi. 3 milliondan qo'yib beramiz. 3 million so'mdan qo'yib berasiz. 3 milliondan qo'yib beramiz. Молодец, ha. Barakat toping. Bu уголок larimiz 2,40 ga 1,60 размер. 2 ko'rka 1,60. 3 tane пуфик i bilan 3 tane пуфик i. 2 million 300 ming so'm. 2 million 300 ming so'm. Hava, kichkina Кухня. размер i bor, kichikroq размер i Ha. 2 million so'mdan. Buni ham kelishib beraveramiz. Kelishib beraverasiz. Размер Доставка si hammasini. Mana qarang, ha. Siz hamma narsangiz доставка si ichida bo'ladi, ha? Ichida xudo xohlasa. Xudo xohlasa, qo'ldan kelgancha. Xizmatlar xudo xohlasa. Siz o'zingiz shu Xazarstansiz, ha? Bag'atdan biz. Bag'atdan. Bag'atdan do'konlarimiz bor. Bo'ldi. Buning buncha so'm bor? Bularni 3 million 200 dan aytib o'tiradi, 3 milliondan qo'yib beramiz bularni. 3 milliondan. Buni Ha. размер i necha? 2,5 3lik. 2,5 3lik. Ha. Yani Bo'ldi. Bu ham yong'oqmi, ha? Yo. Yo'q, bu сосна dan ishlangan. O'zimiz Сосна danmi? chiqarib o'tiribmiz bu yerda. Пол lardan ko'rsatasiz, пол lar ham 2,5lik, yupqa emas. Yo'q. Menimcha nima obuna cho'k aman. Shu narsadan javob bera olmadim bu. Bo'ldi, tamom. Bu necha so'm ha? Bularni 2,5 dan sotib o'tiradi. 2 million 300 ming so'mdan доставка ketib 2 million 300 ming so'mdan Ha. 8 dona kursi ustida hammasi, komplekt. Shu turishi. Ha, bular ham shu qirilmaydigan socha краска ajoyib краска lar. Краска si yo'q degan. Ham ish qilib ishingizda garantiya. Ishimizda garantiya. Bo'ldi. Kelib ko'rib, Baho beraveradilar. Ha, baho Mana qarang, ibaji necha so'm? Shu jama yoqadimi? To'g'risan bir bularni niyat 3 million 200 da o'tiribmiz, 3 million so'mdan доставка ketib. 3 million so'mdan доставка 3 ichida. million so'mdan доставка ketib. Молодец. Bular necha odamlik? 2 4 6 odamlik. Ha. Ustasi shishisini odamlik, ha. Busi калёный buni usti. Калёный? Ha, калёный. Javob bunga. Sinmaydigan, ha. Yine aziz do'stlar. Buning ham 3 xil цвет i Dışarıda bor. ekan meni. 3 xil цвет i. Коричневый, серый, Мокрый 3 xil цвет i. Мокрый 3 Ha. xil. Rangida bahasi o'zgarmaydi. O'zga shu baho, shu rangga farq yo'q. Ha. Bu kreslo ustal kursimiz. Bu kreslo ustal kursingizmi bu? Ha, kreslo. Bularni necha so'm ag'a? Bularni 2 million 300 ming so'mdan qo'yib beramiz. 2 million 300 ming so'mdan доставка ichida. Ichida, ha. Молодец. Bularning ag'a. Bularni Bu кухня zo'r ekan bunisi. 1 million 400 ming so'mdan ichida 1 million 400 ming so'mdan доставка ichida. Ha, ya столовой kafelar olsalar yana kelishaveramiz. Yana kelishadi. Ko'proq olsang, ko'proq olsa kelishaveradi aziz do'stlar, bemalol. Nima o'shalar o'rtasida nomeringizni aytib o'ting, zakon. 90lik 719 90 719 18 86. 18 86. Yine 3 xil цвет i bor buni tayyor. 3 xil цвет. Ha, 3 xil цвет. Цвет lari yumshak цвет. Ha. Цвет lari. Seri avundan bor, ranglar avundan. Hozir ko'rsatamiz ha. Xudo xohlasa borib. Mana qarang, bu qancha yerdan so'mdan? Urush olamiz. Urush Bular 2,5 million so'mdan kattasi. Ikki odamlik 2,5 million 2,5 so'mdan. million so'mdan ama. Bo'ldi. Buni ham 3 xil цвет i bor. 3 xil цвет i. Ha. Buni ham shu ustak kursi sarimsoq qo'shib olsalar, buni ham kelishaveramiz. Shu hammasini kelishasiz, qaytasiz. Aziz obunachilar, Xudo xohlasa Dilshodbek akamdan vaj olsangizlar, 2-3 olsangizlar, скидка etib, kelishtirib, Xudo xohlasa baholarini kuchlari shu klientlarga qadar yetib beradilar inshaalloh. Qo'ldan kelgancha. Молодец. Bundan necha so'm bir odamniki? Bir odamniki bulari 1 million 850 ming so'mdan. 1 million 850 ming so'mdan, ang? Ha. Bu ham kelishasiz tag'i. Buni ham kelish. Man qarang, yana aytib o'taman, aziz do'stlar, hamma narsangizni og'amni ishidan shu доставка si bilan Xudo xohlasa inshaalloh. Bo'ldi. Bu kursilar. Bu отдельно. Ya aytganingiz цвет larning. Ranglari bular, ranglari. Ya oq цвет, голубой, коричневый цвет lar bor ekan. Ha. Man qarang, bular donasi necha so'mdan? Danasi bularni 150 dan beramiz bularni. 150 ming so'm donasi. 150 ming so'mdan. Молодец. Barakat toping. Man qarang, sen ina bir narsa berib доставка etmaysiz. Ha, ko'proq olsa da Bir 10'i bir 5 olsa, 10 10 olsa доставка si bor. Ichida. Kursilar bor. Masalan, idora tashkilotlarga kerak bo'ladi bunchaki narsalar, maktablarga kerak bo'ladi, bemalol olaverasizlar. Xudo xohlasa. Yana mana qarang. Kursilarimiz 130 ming so'mdan. Bu mana qarang, bu kursilar 150 ming. 150 ming so'm, Bular bular 130 ming so'm. Farqi nima uni? Materialında farqi. Materialda farqi bor, zatirishida farqi bor. Ha. Shuning uchun arzonroq bo'ladi do'stlar. Endi arzon bo'lganini sababi, aziz do'stlar, Lekin bu zavodi budjet, bir, zavodi bir budjetini, что Ha. masalan, birova 120 ming so'mlik kerak, birova 130 ming so'mlik kerak. Shuning uchun o'zingiz o'ng'ayingizga qilib olaverasizlar. U narsa yo'q. Masalan, buni arzon bo'lib, bu yomon emas. Ikkisi ham bir sifati bir, lekin ozgina разница etadi baribir. Ha. Buni o'zingiz nima? Bu детский narxi, dastadan. Dastalardan partalamiz bular. Ikki dana kursisi bilan 1 million 200 ming so'mdan buni ham доставка etib beraveramiz. 1 million 200 доставка. Ha. 450 ming so'm. Oddiy. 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 Bu endi рабочий стол ham bor ekan buni. Valla dastalaydigan ustida o'tirib dastalaydi. Ha. Vakuum nima bu? Ha, vakuumli. Evet do'stlar. Vakuumniki. Aziz do'stlar, kam ko'z bo'lgan bo'lsa videolarimizda yoki xato gaplar qilgan bo'lsak, va shuncha narsalar Xudo xohlasa aralashtirib aytmaysizlar. Umanliklarimiz 650 ming so'mdan. Buni ham kelishib beraveramiz. 650 ming so'm ishi durishang. Ha, 650 Mana ming so'm. доставка si bor axir. Ichida, ha, доставка ichida. Xudo xohlasa. Aziz obunachilar yana. Молодец. Yana shuni Dilshodbek. Yana bir marta nomer ayting. 90lik 719 18 86. 90lik 719 18 86 Dilshodbek ham urasizlar. Bemalol. Yana Shkaflarimiz bor ichida. Mana qarang, endi bu shkaflar отдельный o'zi sotiladi, to'g'rimi? Отдельный. Bo'ldi. Bular necha so'mdan bor? Bu katta размер i 160 a ichi 60 bo'lib ishlangan ichi. Aha. 60 bo'lib ishlangan. 60 santimetr. Bu mexanizmlar, tutqalari, ruchkalar ham yaxshisidan qo'yilgan, qimmat ruchkalar. Aha. Vakuumli mexanizm. Vakuum mexanizmi. Sizlardan ko'rsating. Quruq полка emas. Ming arzon qo'yilgan. Oo. Siz açın. Aynen. Yana haq. Молодец. Ham полка vazifani bajaradi, ham sandiq vazifani bajaradi. Ikki Tamam. vazifani bajaradi. Ikki vazifani bajaradi. Ha. Xohlasangiz diskett qo'yasizlar, xohlasangiz o'zingiz qo'yaverasizlar. O'zi obunachilar. Ha, размер i 162 o'nlik размер i, cho'nqurligi 60. 60 ang shunqul. Ayni. Ha. Aziz do'stlar, что sizlar tushunish uchun глубина si ayni hisoblanadi yana. Ha. Shkafi eni 60. Avo. Чтобы esa masalan aytsak, birov olajak bo'lsa, uyini ko'rajak bo'lsa, чтобы ne tutmaydi. 60 50 ga. Mana qarang, yana siz biraz заказ berajak. Ha. Заказ ham olaverasizmi? Заказ ham olaveramiz. Bo'ldi, xohlaganlardan. Ha. Masalan, avo. Bu necha ekan? Mana qarang, tuting endi. Buni bahasi necha so'm? Buni bahasi 2 million so'm. 2 million so'm qaytib berasiz. Qaytib beramiz. Kelishib cho'tkatib. Ha. Bu oddiyroq variant shuni yine. Oddiyroq varianti. Oddiy o'g'on bilan bam ensiz emas, bam 52 santimetr chiqadi. 52 santimetr. Глубина si 52. 50 deb bering. 50 diyor. 50 avo, 2 santimetr turma. Sepi bor ekan, aziz do'stlar. Seplari bor, avo. Ertaga Mexanizmi dollar avo. yaxshisidan. Dollar pul bersalar, sepi topib qo'yarlar. Ha. Inshaalloh. Mana bu necha so'm? Busi 1 million 600 ming so'mdan beramiz. 1 million 600 ming so'm доставка ichida. Ha, ibusini ishlari oddiyroq yine. Ha, bunda ne ekan bu? Ajratsa ekan bu. Yo'q variant, lekin material bir xil. Material bir xil. Ha, Просто bir ikki mexan. Quloqlar ham yaxshisidan vakuum quloqdan qo'yilgan telar tortmali. Tortmoq deylar, aziz do'stlar. Cho'tkatib. Yadafda. Bu necha so'm Ispaniyada? Ispaniyada 600 ming so'mdan beramiz bularni. 600 ming so'mdan? Ha, 92 metrliklar. 92 metrlik. Ha, кухонный заказ lar ishlab beraveramiz. Кухонный заказ lari желания si, masalan, bir odamlar uzun uzattiradi, qo'shadi, uni ham aytaverasiz siz. Farqi yo'q, shu taxtadan nima bo'lsa aytasiz. 1 million 200 ming so'mdan 3,5 million so'm metrini uzatib beraveramiz. 1 million, ha, 1 million 200 ming so'mdan 3,5 million. 3,5 million eng zo'rlaridan. Ha. Mana qarang, ha, ko'p odam aytadi-ku endi. Bu yoqqa suv o'tsa, bu deydi-ku. Yo'q. Bunga garantiya berasiz. Yo'llarına garantiya beramiz. Javob. Yaxshilardan qo'yib beramiz. Ha. Yana stavislar. Bunchasi nima? Bu купейный shkafimiz размер i 270 240 размер i. Tamam. Bundan глубина si 60lik. 60lik. Ha, 2 million, 3700 ming so'm bahasi. 3700 ming so'mmi? Ha. Endi ishlarini ko'raman desalar, endi ishlari o'rta полка. Ha. O'rta полка li. O'rta полка si. Ha. Bu o'rtalar aynalar parset aynadan qo'yilgan. Parsiyadan yoki sinmaydi ayna, hang? Ha. Ha, ayna bez. Iberi kastollar qo'yadigan, bu yanında chalurlar o'tib ko'rib taxlab qo'yaveradi. Jilet qo'yaveradi, hang? Ha. Eshiklar ham yengil. Ma'lum ayna. Ustlaridan ham ishloqlari bor ekan. Ha. Bular vakuumli bular yo? Vakuumli, vakuumli. Yana o'zi yopiladi ekan. Nelar bor? Bu silindrlari qo'yiladimi, qo'yilmaymi deb bellarni. O'sha buzib berasiz jillatib. Hamma o'zi. Ma'lum. Bunchasi bunaqa? Busi 1 million 700 dan beri o'tirganimiz bu. 1 million 1 million 700 ming so'mdan. Ha. Tamam. Ishlarni ko'raman. Buni ichini ichik buni, ichini ichamiz cho'nqo'lniki. Bam shu 50 lik deyaveramiz. 50 lik havo. 50 lik. Havo mini archa qo'yilgan Mini varianti. archa qo'yilgan. 1 million 700 ming so'mdan 1 beramiz. million 700 ming so'mdan. Ha. Buni цвет lari bormi buni? Ranglari bor, ishlab Ranglarini ishlab qo'yaveramiz. berasiz. Mexanizmlarni ko'raversizlar, vakuumli qo'yilgan. Tamam. Yine aziz do'stlar. Seplari bor отдельный. Seplari bor ekan yana. Отдельный seplari bor. Oo, mana desa. Размер ga kelsak 1.60 2.10lik размер. 1.60 2.10lik. 1.60 balandligi 2.10 aziz do'stlar. Buncha so'm? Bu крашеный larimiz 2 million so'mdan. Bu крашеный 2 million so'm, bang. Ha. Shu turishi. 2 million so'm. Buni ham kelishtirasiz. Ha, ini размер lari. Buni размер 50 lik hang. Barmoq 50 lik. Bam 1.60 1.60 2 metr. Bu zo'r ekan bu ekan. Mana desa. Bu balla o'tib dastalidan partolamiz. Bamiyan dastaridan portlar aziz do'stlar, kim qidirib bilgan bo'lsa, Xazarasi bozorida Dilshod bekamda tayyor turibdi. Shu turishini ikkita desa beraversak. Ha, beraveramiz. Bu showroomda turgan bu. Yo'q, olib ketib o'tdimmi, o'zimiz tashlab ketib beramiz. O'zingiz tashlab ketib shu turibman. Masalan, Bulardan Dilshod beka haydang desangiz sразу. Tamam, ama telefondan online savdan bo'laveradi. Gap yo'q. Bo'ldi. Ayting nomeringizni yana bir ayting. 90lik 719 90lik 719 18 86. 86. Online savdamiz ham bo'laveradi. 750 ming so'mdan beramiz buni ikki kurs narsa bilan, bir taburetkasi bilan. Ikki taburetkasi bilan Bir taburetka 700 bir. Ha, 750 ming so'mdan 750 ming ichida. so'm. Bo'ldi. Dilshod Ranglari beka bor, mana 3 xil 4 xil цвет idan bor. bo'ldi. Men endi bu manzilni aytib o'tsin bular, xudo xohlasa. Ben taraf Dilshod beka, ben taraf qaysidan kelishadi? Bu ham hokimiyat tarafdan keladi. Yo'q, uydan girish ne diyorlar bu? Aynan ishchilardan kirib keladi. Aynan ishchilardan, o, Bag'at bozoridan ichining aynan ishchilardan girib kelaverishda Dilshod bekam bu magazini xudo xohlasa. Aziz obunachilar. Endi ben tarafdan kelsa, G'oliblardan o'tadi. G'oliblardan o'tib kelasizlar Dilshod bekam. Agar dim nato'ma qiynalacak bo'lsangizlar, nomerlar telefon orasida kelaverasizlar. Layk bosib, qo'llab-quvvatlab, Dilshod bekamni поддержка etib, xudo xohlasa kelaverasizlar aziz obunachilar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Shu nomerimizda Instagram bor, shu nomerda Instagram. To'g'ri ulanib beraveradilar. Shu Ha. nomer o'zini tersa bo'ldi. Shu nomer Instagram, WhatsApp, Telegramga chiqadi shuni. Obuna bo'lib layk bosib kelaversizlar, ustida yana kelishib Kelishib beraveramiz. berasiz inshaalloh. Xudo xohlasa. Salomat bo'linglar aziz do'stlar, obuna bo'lib qo'yinglar.